1.23.456 yuz yigirma qanaqa bo'ladi rus tilida gapni yasalishi bo'yicha so'z yuritamiz kupить nima degani bu fe'lning noaniq shakli неопределенная форма глагола deyiladi вы хотите научиться русскому языку assalomu alaykum biz uchun hurmatli qadrli va aziz bo'lgan o'quvchilarimiz tinglovchilarimiz va obunachilarimiz biz siz bilan yigirma sakkizinchi darsni boshlash arafasida turibmiz agar tayyor bo'lsanglar boshladik вы готовы ребята да tayyor bo'lsanglar ну что поехали поехали так мы с вами сегодня о чем будем говорить biz bugun siz bilan nima haqida gaplashamiz o'tgan yigirma yettinchi darsda men gaplarni yasalish strukturasini o'rgatmoqchi edim lekin son bilan ovora bo'lib ketib qiziqib ketib yigirma yettinchi darsimiz son bilan o'tib ketdi bir yuz yigirma uch ming to'rt yuz ellik olti qanaqa bo'ladi rus tilida o'rtada t bor bir yuz şey yigirma uch ming to'rt yuz ellik olti chiroyli raqama birdan oltigacha сто двадцать три тысячи четыреста пятьдесят шесть manimcha sonni yaxshi o'rganib oldinglar endi kelinglar bugun gapni yasalishi bo'yicha so'z yuritamiz ko'pchilik shunaqa savol berishyaptida ustoz olmoshni qo'yaymi fe'lni qo'yaymi son qachon keladi sifat qachon keladi ot qachon keladi bugun shu masalaga nuqta yasaymiz ya'ni nuqta qo'yamiz tayyormisiz tayyor bo'lsangiz boshladik qaranglar demak раз два три четыре пять шесть семь yettita so'z qatnashgan gap tuzamiz birinchi nimadan foydalanishimiz kerak ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi endi siz aytmoqchi bo'lgan gapingiz yettita so'zdan iborat bo'ladigan bo'lsa nimani qachon qo'yish kerakligini tushuntirib o'taman так rus tilida doimo oxirida qatnashadigan bo'lsa ot oxirida kelishi kerak kim nima undan oldin sifat kelishi mumkin tushundinglarmi masalan otga что telefon ko'yapa yoki e masalan e, sifatga telefonga какой telefon новый yangi nima degani ekan новый no ko'rdinglarmi ya'ni sizlarda sifat qo'shilgan ot birikma keladigan bo'lsa u doimo so'zni oxirida то gapni oxirida kelishi shart birikmalar ya'ni sifat qo'shilgan ot birikmasi так olmosh qatnashadigan bo'lsa sifat ot birikmasidan oldin kelishi shart masalan o'zimga degani nima degani kelinglar o'zimga nima degani себe degani ko'rdinglarmi o'zimga себе senga тебе menga mne menga bilan o'zimga bu har xil holatlar qaranglar menga mne o'zimga себе men o'zimga я себе sen o'zingga ты сеbе u o'ziga он себе ya'ni bu turlanmaydida себе qoladi ko'ryapsizlarmi kishilik olmoshlarida o'zgarmayapti davom etamiz ha yana shu o'rinda nimani aytmoqchiman agar kishilik olmoshlardan foydalanmoqchi bo'lsanglar doimo birinchi o'ringa qo'yinglar kishilik olmoshlariga nimalar kiradi men sen u biz siz ular masalan men degani nimadi ya keyin undan keyin nima keladi payt kelishi mumkin masalan nima kelyapti payt payt degani mana qaranglar bugun ertalab kecha tushlikda indin masalan bugun degani nima degani сегодня ko'ryapsizlarmi qaranglar сегодня paytdan endi bu ravishda payt ravish payt ravish kelganligi uchun keyingi holatda qo'sh kuş, qo'sha yana bitta ravishdan foydalanishinglar mumkin masalan o'rin joy ravishda kelinglar masalan e, do'konda yoki magazinda degani nima degani magazin yopiq hududga ega bo'lganligi uchun v magazini bo'ladi ya'ni magazinda xo'sh bu nima ekan o'rin joy do'konda magazinda v ma ga zi ne ana shu ye qo'shimchasi otni oxirida kelganida dani bildiradi в школе maktabda в банке bankda yopiq hududda agar ochiq hudud bo'ladigan bo'lsa yoki sir tekisligi mana doska sir tekisligi nada foydalanasizlar na доске на улице на стадионе поняли ya'ni ochiq hudud bo'ladigan bo'lsa na yopiq hudud bo'ladigan bo'lsa v прeдлогdan foydalaninga xo'sh v magazinе to'rtinchi o'rinda nimadan foydalanishimiz mumkin savol nimadir yetmayapti nima yetmayapti glagol deb javob berganlarga besh baho ya'ni fel qaranglar fe'l yetmayapti sotib oldim degani nima degani xo'sh sotib oldim a variant купить б вариант куплю в вариант купил г вариант нет правильного варианта я не ту радиопьев хана ким топаты 5 секунд два. раз два три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Вах тугеда. Хоч сотоп олдом на Правильно, купил мужской рот купила женский рот то, беляда. Купить на Бу Буфильный, но анахшакле. Неопределенная форма глагола да еляда. Я не сотоп олмок. Куплю bu kelasi zamonda ishlatiladi işte ya'ni будущее vremya. Ya zavtra kuplyu sebe novoy iPhone. men ertaga o'zimga yangi iPhone sotib olaman ko'ryapsizlarmi demak kupil bu bajarib bo'lingan harakat sotib oldim Ya когда kupil, купил когда то qachonlardir sotib olgan edim bo'ladi kupil sotib oldim я вчера купил men kecha sotib oldim я сейчас купил men hozir sotib oldim lekin harakat bajarib bo'lindi ko'ryapsizlami ko'ryapsizmi ko'ryapsizlarmi bitta o'quvchim kommentariyada yozyapti e, domlo sen gapirmang menga yoqmayapti deb endi e, man o'zim ko'ldan bo'lganligim uchun bizada e, ta'lim sistemasi ko'proq sensirab gapirishga mo'ljallangan e, ya'ni qattiq qo'llikka to'g'ridan e, to'g'ri jonli darslarda de ham xuddi shu tarzda dars o'tib odatlanib qolganmiz kimgadir sen deb gapirishlarim masalan yoqmayotgan bo'lsa uzr so'rab qo'yamiz ko'proq siz deb gapirishga harakat qilamiz lekin asosiysi bu sen siz emas asosiysi darsni sifatidadir o'rganishda kimnidir sen deb gapirishlari masalan tegib ketgan bo'lsa ming bor uzr demak fe'l sotib oldim glagol nima bo'lyapti kupil женский rodda nima bo'ladi купила ko'plikda nima bo'ladi kupili ana shu fe'lni qo'shimchalarini eslab qolinglar женский rodda doimo a bo'ladi ko'plikda doimo i bo'ladi я пришел men keldim я пришла женский род мы пришли бiz keldik вот shundan shunaqa xulosa qilamizki to'liq gapimizni o'rganib chiqsak agar qaranglar

asosiysi doimo nimadan foydalanamiz kishilik olmoshlari doimo birinchi kelishi kerak payt o'rin ravishlari undan keyin gapda foydalansanglar agar qo'yasizlar fe'l ulardan keyin keladi endi o'rnini almashtirsanglar ramzalar yo'q masalan qaranglar я купил сегодня в магазине себе новый телефон но это не самое главное bu asosiysi emas asosiysi olmosh sifat otlar doimo gapinglarni oxiriga tushib qolishi kerak biri bo'lmasa ikkinchisi davomiyligi bo'yicha ketaveradi masalan qaranglar ya kupil новый telefon men yangi telefon sotib oldim ko'ryapsizlarmi lekin kishilik olmoshida doimo birinchi kelishi shart keyin fe'l keyin olmosh sifat otlar bilan gapinglarni tugatishlaring mumkin tushundinglarmi murakkab jihati umuman yo'q sizlardan talab qilinadigan narsa xuddi shu bosqichimiz bo'yicha ya'ni shu mavzumiz bo'yicha kamida o'nta o'nta gap tuzishinglar shart fe'llarni biz tuslanishini o'rganganmiz masalan qaranglar я сегодня в магазине kelasi zamonda aytmoqchi bo'lsanglar куплю deysizlar я сегодня в магазине куплю себе новый телефон mmoqchi bo'lsachi mmoqchi bo'ladigan bo'lsa xochudan foydalanamiz я хочу fe'l qo'yiladi xochudan keyin я хочу купить мен sotib olmoqchiman я хочу играть мен o'ynamoqchiman я хочу работать мен ishlamoqchiman я хочу учиться tahsil olmoqchiman я хочу научиться o'rganmoqchiman ko'ryapsizlarmi ya'ni hachu aynan ya bilan keladi lekin ti bilan aytadigan bo'lsak nima bo'ladi я хочу ты хочешь учиться sen o'rganishni xohlaysan ты хочешь учиться sen o'rganmoqchimisan tahsil olmoqchimisan ты хочешь научиться endi bu yerda na приставкаsi qo'yilganligi uchun

Урган Почему именно футбол? футбол. Потому что мы хотим, чтобы наша команда участвовала в чемпионате мира по футболу. Чунки без, без джамуамас, джахон чемпионат та, ищтрок халешина, Вы хотите,

ular futbol o'ynashni xohlashadi ular futbol o'ynashni o'rganishmoqchi то есть вот хочу сказать одно и то же ana shu хоcчу yordamchi fe'l shundan ham tuzukli foydalanishni o'rganishimiz kerak to'g'ri shuning bilan bugungi darsimiz ham o'z poyoniga yetdi Kengi dersimizde görüşkünce. Son ve omon paka. Baka baka.